Assalomu alaykum aziz va qadrli musofirda yurgan aka-uka opa-singillarimiz, onalarimiz, otalarimiz va bir vaqtda ota-onalarimiz uchun yoki opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz uchun ajoyib esda qolarli Telegramdagi poisk tugmasini bosib turib Muborak kanali yozuvini yozsangiz kanalimiz chiqib keladi. Ushbu kanal orqali boshqa turdagi sovg'alarni ham narxlar bilan tanishib, o'zini ko'rib chiqishingiz mumkin. Ma'qul kelganini tanlab bizga yuboring. Sovg'alar to'plami tayyor bo'ldi. Videoni ko'rishdan oldin zo'r degan like tugmasini bosib, kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni bildirib qolinglar va bizga podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni va obuna bo'lishni unutmanglar. Demak, bir chekkadan naborlarimizni tushuntirish boshlaymiz. Birinchisi bu musofir o'g'lingizdan deb yozilgan to'plamimiz. Demak, bu to'plamimizni ustiga jannatim onam deb yozilgan. Ichini ko'rishingiz mumkin. Devoriga musofir o'g'lingizdan deb yopishtirib berganmiz. Undan tashqari 100 mg do'xiysi, 6 mg mushkambar va tish tozalaydigan idishli misvoki, kirillcha yozilgan, ustiga alohida koja qoplangan, eko koja qoplangan, kirillcha yozilgan 82 ga yaqin suralar, kirill alifbosida, arab alifbosi yozilgan suralar to'plami. Undan tashqari suvenir kitobchasi, elektronning ustida ovoz chiqaradigan va svet yonadigan, led svet yonadigan elektronning tasbehi va atrgul ko'rinishdagi hidli tasbeh ham bo'ladi. Ikkita zamzam zafaron suvlari suv aralashgan va undan tashqari toshli tasbehi bor. Ushbu naborimizni tegi qavatida bo'lsa, qavilgan yumshoq joynamoz bor, 2 qavatli bo'ladi. Bu naborimiz soat bilan birga chiqqan. Soat bilan birga bu jannatim onam deb yozilgan ajoyib sun'iy gullarimiz, xuddi tabiiyga o'xshab turadi. 4 yil, 5 yillab sizlarni ota-onalarga esdalik bo'lib eslatib turadigan gulimiz. Demak, jannatim onam deb yozilgan. Va bir kishilik yana bir to'plamimiz. Bu ham ko'rishingiz mumkin. Tarix Muhammadiy kitobi. Bundan tashqari Umra va Masjidun Nabaviy ziyorati uchun qo'llanma kitobi. Inshaalloh ota-onalarni Umra haj safarlariga boradigan bo'lsangiz, ustiga jannatim onam deb yozilgan. Xuddi shu naborning ustiga Robbim sizni jannat bilan siylasin deb ko'rinishda yozib berishimiz mumkin va bu naborimizni opa-singillarga agar sovg'a qilsanglar ham bo'ladi. Boshqacha ranglari ham bor. Yashil, ko'k, qora, qizil farqi yo'q. Har xil ranglari bor. Akalarga, opalarga, kimga agar yana sovg'a qilmoqchi bo'lsanglar, ushbu nabordan xarid qilsanglar bo'ladi. Bunda ham 6 mg mushkambar, tish tozalaydigan misvok, zamzam zafaron suvlari suv aralashgan, hidli tasbeh, atirgulli, toshli tasbeh, suvenir Qur'on kitobchasi va elektronniy tasbehi bor. 30 porali, demak, tarjimali Qur'on kitobi bo'ladi ichida. Tarjimasi bilan birga yozilgan Shayx Abdulaziz Mansurri tarjimalar bor, 2 qavatli. Buni ham tagida joy namozi bor va undan tashqari, demak, Alixon To'risog'ovning Tarixi Muhammadiy kitoblarini ham ovozli qilib telefon orqali eshitsa bo'ladi, ham undan tashqari o'zligi ham o'qishsa bo'ladi. Juda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlarini yaxshi yoritgan kitoblardan biri hisoblanadi. Keyingi naborimiz ham bu onalarimiz uchun yig'ilgan jannatim onam deb yozilgan. Faqat bu naborimiz ozgina boshqacharoq. Demak, 20 mg do'xiysi bo'ladi bunda. 6 mg mushkambar, atrgulli hidli tasbeh, misvok, kirillcha yozilgan mashhur suralar to'plami va toshli tasbeh, kichkinaroq elektronniy tasbeh, zamzam zafaron suvlari bilan birga chiqadi. Ushbu naborimiz 2 qavatli, bu ham tagida joy namozi bor. Naborimiz 660 ming so'm chiqadi. Keyingi naborimiz keladigan bo'lsak, bu 2 kishilik, ko'rishingiz mumkin, masjid rasmi tushirilgan oynali, juda ham chiroyli ko'rinishda surati, masjid surati tushirilgan. Ushbu to'plam 2 kishi uchun yig'ilgan. Demak, Umra va Masjidun Nabaviy ziyorati uchun qo'llanma kitobi bo'ladi ichida. Undan tashqari ayollar ibodatiga xos masalalar kitobi bo'ladi va men ham namoz o'qishni o'rganaman kitobi bo'ladi. Namoz o'qishni suratlari bilan birga tahorat qilish qoidalari bilan ko'rsatib qo'ygan. Ikkitadan zamzam zafaron suvlari, undan tashqari 2 20 mg do'xi, 2 ustida ovoz chiqaradigan elektronniy tasbeh va 2 suvenir kitobchasi. Bir tarafida kirillcha yozilgan mashhur suralar va toshli tasbehi, bir tarafida 30 porali Qur'on kitobi, arabchasi va toshli tasbehi, Alloh taoloning 99 ta ismlari ustiga yozilgan kitobni. Ustiga bo'lsa, ko'rishingiz mumkin, davlatim otam, jannatim onam deb yozilgan. Tagida qavilgan 2 yumshoq joy namozi ham bor. Xo'p, ushbu naborimiz soat bilan birgalikda chiqarganmiz buni. Xolisinglar o'zini ham xarid qilsanglar bo'ladi. Bu Surxondaryoga, Jarqo'rg'onga ketayotgan to'plamimiz soat bilan birga. Hali azon aytadigan soatimizni ham
mavjud. Shu soatimiz hozir faqat videoda pirpirab ko'rinyapti, lekin real ko'rgan vaqtingizda tiniq ko'rinib turadi. Xo'p, bugun 6-mart, demak mart oyi 2023-yil 10:46 daqiqa o'tdi. 12:45 da peshinga azon aytadi. Havo harorati 16 gradus ko'rsatdi va yakshanbadan boshlab turib shanbagacha demak rangi yonadi. Har bir kunni, demak bugun dushanba bo'lganligi uchun dushanbaning rangi yondi. Arabcha yozilgan, lekin bu yerdan bilsanglar bo'ladi. Yakshanbadan boshlab turib 7 kunni hisoblab aytsanglar bo'ladi. 5 mahal azon aytadi. Bu yerdan funksiyasidan to'g'irlab qo'ysa bo'ladi. Funksiyasidan to'g'irlab qo'ysalar bo'ladi. Pult orqali hammasini nastroyka qilib to'g'irlab chiqarib yuboramiz. Tokka tiqishligi bilan demak ishlab ketishi mumkin. Har xil Masjidun Nabaviyni, Makkatullohni, demak Ka'bani surati tushirilgan va boshqacha ko'rinishdagilari ham bor. Demak, buni yashil va qizil sifrali, demak ranglari yonib turadigani bor. Qizil yonyapti, buni yashil yonadigani ham bor. Demak, 6-vaqtiga to'g'irlab qo'yganmiz. 6-mart 2023-yilga har 5 mahal azon aytadi. Ayniqsa qishloq sharoitida yashaganlar uchun, masalan, masjiddan uzoqroq joylarda juda ham foydali, go'zal ovozda azon aytib namozga chaqiradi. Keyingi to'plamimiz bo'lsa, musofir o'g'lingizdan deb yozilgan. Bu ham 2 kishilik to'plam. Ustiga davlatim, otam, jannatim, onam deb yozilgan. Faqat bu demak baxmal idishga qilingan. Bu bo'lsa eko ko'rjaga qilingan. Farqi shunda. Demak, bunga musofir o'g'lingizdan deb yozdirib berganmiz. Saodat asri qissalari kitobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlarini badiiy uslubda juda ham go'zal tarzda ketma-ketlikda yozib berilgan ajoyib, juda ham qiziqarli Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tarixlari yozilgan kitob. Undan tashqari ruchkali Qur'on kitobi. Ruchkali Qur'on kitobini ko'rishingiz mumkin. 10 dan oshiq mashhur qorilar qiroatlari, 20 dan oshiq tarjimalari, o'zbek tilida shayx hazratlarining ham tarjimalari mavjud. Buni ham ikkita elektronli tasbeh, ikkita mushkambar, zamzam, zafron suvlari, hidli tasbehlar bilan yig'ilingan to'plam. Shu to'plamimizda ham teyida ikkita qavilgan yumshoq joy namozi bor. Xo'p, bundan tashqari yana bir to'plamimiz bu jannatim onam deb yozilgan guli bilan birga Ka'batulloh ko'rinishidagi bir kishilik to'plam. Buni ham ustini ko'rishingiz mumkin. Ustiga jannatim onam deb yozilgan. Xohlasanglar davlatim otam qo'yib yozdirib beramiz. Xuddi shuni ustiga davlatim otam deb yozdirib, idishini ham ko'k rangli, ruchkali Qur'on kitobining idishini shuni ko'k rangli idishga qilib otalarga moslab qilib beramiz va teyini ochib ko'rsanglar, teyida ajoyib qavilgan yumshoq joy namozi, bir mahal azon aytadigan, demak masjid ko'rinishidagi suvenir soati, 20 milligramli duxiy, misvok, zamzam, zafron suvlari, undan tashqari katta elektronli charxpalakli tasbeh, umra va Masjidun Nabaviy ziyorati uchun qo'llanma, men ham namozni o'qishni o'rganaman kitob bilan birga chiqqan. Guli bilan birga 1.350.000 so'm chiqadi. Telefon raqamlarimiz 99lik kodi bilan 817-47, Koreyada turib, Rossiyada turib, Turkiyada turib va boshqa har qayoqdan zakaz bersanglar bo'ladi. Bemalol butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bepul va asosiysi to'lov oldindan emas, to'lovni qabul qilib olishgandan keyin, ota-onalar xursand bo'lishgandan keyin karta raqamlarimizga tashlab bersanglar bo'ladi. Telefon raqamlarimizni yana bir bor aytib o'taman. 99lik kodi bilan 810-77-47. Bizga Telegram, WhatsApp orqali bog'laninglar.